yo'qotgan oila farzandlariga mana shu yigitlar asoyidan harakat qildi. Bittadan farzandlariga balasa ketib berdi. Qolaversa 500 minglik produktni qildi. Qani, qani Farux Makkam bu? Qani Farux Makkam bu Farux? Katta Qurban Jarvoshini polvoni Farux polvondagi. Qani Farux Makkam bu? Qani Farux Makkam bu Farux? Omadini bersin. Omadini bersin. Shunday, shunday. Bitta narsa, ha, Mirjalol. Farux, bitta narsa, ukajon, men hech qaysi birlaringda qasdim yo'q. Endi planga qo'yilgan shahzoda mendan xafa bo'lmasdan. Hamma mendan xafa bo'ladi. Otpozi ham kelar, mendan xafa bo'ladi. Polvon ham. Bitta narsa, yaxshilab bilib o'yinlarda. Dengiz tubida bo'lsa ham joying bir bahona bilan rizqingni yetkazib yolg'iz Xudoying. Shu narsa seni rizqing bo'lsa, rizqing bo'lsa. Agar dunyoni joni jonzoti ma'lum maxluqoti qarshilik qilsa ham shu seni rizqing peshonangga bitgan bo'lsa deyilganmiysan. Xo'shmi? Qatarchidan Shavkat aka Nurmurodovning Alqatar nomlari bilan Sodir Polvon o'g'li, Farruh Polvon katta qo'rg'on jorboshi. Omadini bersin. Alqatar bilan boshladi. Bir akamizni telefonlar tushib qolgan ekan. Agar kimda kim topolgan bo'lsa akalar olib kelib beringlar. Birovni moli birovga vafo qilmaydi. Suyunchisi ham bor mana. 100 ming so'm suyunchisini ham beradi. Qolganingiz bilan baribir ishlatolmaysiz.